Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Mana bugun e'tiboringizda Fotonomalik S furgon varianti avtomobilimizning narxi 439 million so'm tashkil etadi. Avtomobilimiz to'liq saralkada harakatlanadi. Bunga bemalol 100% gaz o'rnatsanglar bo'ladi. Avtomobilimizda 308 litr sig'imga ega bo'lgan Cummins dvigatellari o'rnatilgan. Avtomobilimiz 139 ot kuchiga ega. Ko'rib turganlaringdek furgonlari Isuzu bilan bir xil qilib o'rnatilgan. Furgonimizning uzunligi 510 ga 220 bo'ladi. Avtomobilimiz 24 kuba yukni bemalol ola oladi. Agar bunga masalan дополнительный resurs qo'shtiradigan bo'lsanglar, o'sha Isuzu ko'taradigan yuk, ya'ni 10-12 tonna yukni bemalol ko'tarib beradi. Avtomobilimizda konditsioner, ABS mavjud. Tormoz tizimi havoda harakatlanadi. Bakimiz ko'rib turganingizdek 150 litr sig'imga ega bakimiz. Hop, avtomobilimiz dizel yoqilg'isida 100 km ga o'rtacha 60-70 km da harakatlanganda 5 tonna yuki bilan 14-16 litr yoqilg'i sarflaydi. Bu avtomobilimizdan ko'rib turganingizdek, bu yerda izotermik varianti bor. Izotermik varianti 469 million so'mni tashkil etadi. Va bu yerda tentovka variantlari ham bor. O'sha furadagi ochiladigan, yonlari yig'iladigan bo'ladi. Mana tentoy variantlarimiz bor. Также bu yerda avtomobilimizning o'sha spes texnika qilingani, ya'ni polyamrochniy o'sha suv sepadigan, hozirda qurilishga kerak bo'lib turgan ayni modeli shu. Mana oldidan ham suv sepadi, yonlaridan ham suvni sepish mumkin shlanka bilan. Bu yerda texnik suv tashish uchun vodovozimiz sotuvda mavjud va bu yerda 2 kubali musrovozimiz hozirda sotuvda mavjud. Ushbu avtomobillarning narxi haqida ma'lumot olish uchun yoki xarakteristikasini bilish uchun kommentga plus qoldiringlar yoki direktdan murojaat qilsanglar bo'ladi, yo nomer qoldirib ketamiz, o'shanga bog'lansanglar bo'ladi. Avtosalonimizga tashrif buyursanglar, men o'zim shu yerda bo'laman va sizlarga ajoyib skidkalar qilib berishga harakat qilamiz. Sizlarni avtosalonimizda kutib qolamiz.